Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Alisher Usmonov haqidagi ikkinchi videoni e'tiboringizga taqdim etmoqchimiz. Ushbu videoning birinchi qismida uning uyi haqida ma'lumot bergan edik. Bugun u qanday boyib ketgani va shu paytgacha u haqida siz bilgan va bilmagan barcha ma'lumotlarni taqdim etamiz. Bizni like'lar bilan qo'llab-quvvatlang. Qaytgancha, bundan keyin kimni yoritib berishimiz haqida o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Alisher Usmonov haqida bu ma'lumotlar Wikipedia'dan olindi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizdan doim ko'p so'raysizlar, ya o'sha kasalliklardan xalos bo'lganmi, bormi? Mana ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana shundan pushti olgandim. Boshimda vaqti yo'qib ketdi, faqat shu qo'limda ozgina qoldi. Bu boshingiz polni yo'qoldi? Boshdagi polni yo'qoldi. Yengaroq tushib ekan. Men ham shu reklamada ko'rdim kelgandim. Ham yurtdoshlarga nima demoqchisiz aka? Men foydalanish fotoapparatim bilan ikkinchi marta kelyapman. Alisher Burxonovich Usmonov 1953-yil Namangan viloyati Chust shahrida tug'ilgan. U prokuror oilasida dunyoga kelgan. Oilali. Alisher Usmonovning turmush o'rtog'i Irina Vinerdan o'g'il o'g'li Nahim Vinerga otalik qiladi. Alisher Usmonovning 6 nafar jiyani bor. Eng sevimli jiyani sifatida yagona ukasi Bahodir Usmonovning o'g'li bo'lgan Bobur qayd etiladi. 2013-yilning 8-mayda Bobur Toshkentda avtohalokatga uchrab vafot etgan, shuningdek, marhum Boburning singlisi Gani Usmonova va Alisher Usmonov, ikki singlisining farzandlari Sanjar va Sarvar Ismoilovlar, Sardor Fatxullayev, Iskandar Muhammedov, Asal Narzivalar Alisher Usmonovning jiyanlari hisoblanishadi. Dunyodagi eng qimmat yaxtalar Alisher Usmonovga tegishli. Yaxta onasi ismiga qo'yilgan Dilbar yaxtasi va qo'shimcha shaxsiy samolyotlarga ham egalik qiladi. Alisher Usmonov katta daromadlarni ilk bora Moskva davlat institutini tamomlagach, 80-yillarning oxirida yelim xaltalarni ishlab chiqarish orqasidan topgan. Xom ashyoning arzonligini bilib va yelim xaltalar bozorining katta bo'lishiga ko'zi yetgan. Alisher Usmonovning sof daromadi uning kelajakdagi tadbirkorliklari mevasining ilk ko'rinishi edi. Usmonov ortirgan daromadlarni to'plab, o'sha vaqtda ko'pchilikning nazariga ilinmaydigan va endigina rivojlanishni boshlayotgan Gazprom korxonasiga tikadi. Usmonov Gazpromning kundalik ishlari bilan yaqindan shug'ullanishini boshlaydi va keyinchalik Gazpromning metal ishlarini boshqaruvchi Metallo Invest kompaniyasiga do'sti Vasiliy Anisimov bilan birgalikda asos soladi. Hozirda Metallo Invest Rossiyaning bir qancha ko'zga ko'ringan konlari va konchilik korxonalarini o'z qo'l ostiga olgan. Alisher Usmonov Gazprom qoshidagi Gazprom Invest Holding deb nomlangan korxona rahbari sifatida faoliyat ko'rsatib kelyapti. Gazprom Invest Holding Gazpromning eng yirik, muhim va nozik oldi berdilarni nazorat qiluvchi va boshqaruvchi korxona hisoblanadi. 2006-yilning o'rtalaridan boshlab Alisher Usmonov ommaviy axborot vositalari va telekom korxonalariga o'z sarmoyasini sarflashni boshlaydi. Shu yilning o'zida u 200 millionga Kommersant oynomasini sotib oladi. Keyinchalik Rossiyaning taniqli kanallaridan bo'lgan Sem TV va Muz TV'larning ham yirik sarmoyadorlardan biriga aylanadi. Rossiyaning kattaligi bo'yicha 2-o'rinda turuvchi Megafon telefon operatorini ham katta qismini sotib olgan. Usmonov keyinchalik Digital Sky Technologies, ya'ni DST deb nomlangan firmaga tadbirkor sherigi Yuri Milner bilan birgalikda asos soladi. Alisher Usmonov DST'ning eng asosiy sarmoyadori hisoblanadi. DST'dagi sarmoyalarning asosiy qismi jahonning eng yirik va eng ko'p foydalaniladigan veb-sayt va portallarga sarflangan. Mail, Odnoklassniki, VKontakte ishchilar jumlasidandir. 2009-2010-yillarda Alisher Usmonov va Yuri Milner kattaroq korxonalarga pul tikishni boshlaydilar. Shular qatorida Facebook'ning qariyb 2% ulushini DST 200 million dollar miqdordagi pulga sotib oladi va Facebook tarmog'ining 10 milliardga baholanishiga sabab bo'ladi. O'sha paytda ko'pchilik Alisher Usmonovning Facebook'ni bu qadar yuqori baholab, shaxsiy pulning shunchasini ajratishining sababini tushunishmagan edi. Alisher Usmonov yana boshqa hozirda
juda taniqli bo'lgan Twitter, Groupon, veb-saytlar va internet o'yinlarini ishlab chiqaruvchi Zyngu kompaniyalarining ham ilk sarmoyadorlardan hisoblanadi. 2010-yilda yuqorida aytib o'tilgan sarmoya va topilgan daromadlar tufayli Usmonovning sherigi Yuri Milner ham Forbes'ning milliarderlari reytingidan joy oldi. Usmonov shuningdek CMTV, Muz TV federal kanallari va 33 mintaqaviy telekanallarni ichiga olgan media holding egalaridan biri hamdir. U yana Kommersant va Secret firma matbuot uylari egasi va Live.com bilan gazeta.ru saytlarini nazorat etuvchi SAP kompaniyasi hissadoridir. 2013-yil Alisher Usmonov Apple'ning 100 million dollarlik aksiyalarini sotib oldi. Ishbilarmon aksiyalarni qachon sotib olganiga aniqlik kiritmagan. Biroq kompaniyaning qiymati 100 milliard dollarga arzonlashgandan so'ng Apple'ning qimmatli qog'ozlarini sotib olish yaxshi fursat ekanini qayd etib o'tgan. Usmonov sport tashkilotlari bilan ham bog'langan. U Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti. 2012-yili 2 marta Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi FAI prezidenti etib saylangan. Federatsiya kongressi Moskvada bo'lib o'tgan. U ilk bor Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidentligiga 2008-yilda saylangan edi. Ovoz berishda janob Usmonov federatsiyani uzoq vaqt boshqargan fransiyalik Rene Rok ustidan g'alaba qozongan edi. Janob Rok qilichbozlik federatsiyasining faxriy prezidenti lavozimini egallagan. Yoshligidan futbolga qiziqadigan Alisher Usmonov Londonning Arsenal klubi hissadori ham edi. Biroq u yaqinda Londonning Arsenal klubi aksiyalarini sotib yubordi. 2008-yil fevralda uning Metallo Invest shirkati Dinamo Moskva klubi homiyiga aylandi. Alisher Usmonov baletga ham qiziqadi. 2011-yildan Xalqaro qilichbozlik federatsiyasi prezidenti. 2015-yilning 31-mart kuni u Toshkentda o'tkaziladigan qilichbozlik chempionatiga keldi. Boyligini konchilik, yog'och qayta ishlash va sarmoya kiritishdan topgan. U Gazprom metal manfaatlarini boshqarish uchun o'zi tuzgan Metallo Invest sanoat konglomeratining katta hissadoridir. 59 yoshli Alisher Usmonov asos solgan Metallo Invest shirkati Rossiyaning eng yirik xomashyo ishlab chiqaruvchisi hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Wikipedia'dan olinganligi uchun ushbu ma'lumot uning yoshida xato ketgan bo'lishi mumkin. So'nggi jahon reytingida 6 pog'ona pastlaganiga qaramay, asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov 2012-yil ham Rossiyaning eng badavlat odami deb topilgan. Alisher Usmonov 17 milliard dollarga teng boyligi bilan Amerika jurnalining yangi ro'yxatida 34-chi o'rinni egallagan. Forbes jurnali o'tgan yil aprel oyida ham janob Usmonovni Rossiyada boylarning boyi deb topgandi. Alisher Usmonov bundan avval ham jurnalning yillik ro'yxatida Rossiyaning badavlat odamlari qatoridan joy olib kelgan. Ammo faqat 2011-yil Rossiyadagi barcha milliarderlarni ortda qoldirib, ilk bor peshqadamlikka chiqib olgandi. Forbes jurnali 2012-yilda milliarderning boyligini 18 milliard AQSh dollari deya baholagandi. Ammo agar Bloomberg agentligining hisob-kitoblariga qaralsa, Alisher Usmonovning boyligi o'sha yili 20 milliard AQSh dollardan ortiqroqni tashkil etgan. Alisher Usmonov o'tgan yili Sunday Times nashrining Britaniyadagi eng boy odamlar ro'yxatida rossiyalik boshqa bir milliarder Roman Abramovich bilan birga yuqori uchlikka kirishga ham muvaffaq bo'lgandi. Ammo Forbes'ning yangi reytingda Roman Abramovich 68-chi o'rindan 107-chi o'ringa tushib ketgan. Janob Abramovichning boyligi qariyb 2 milliard dollarga kamayib, 10 milliardga tushib qolgan. Alisher Usmonov esa so'nggi yillarda asosan tog'kon sanoatidan katta foyda ko'rayotgan bo'lsa ham, internet va mobil shirkatlarga da katta pul tashlamoqda. Usmonov birgina o'tgan yilning o'zida Facebook ijtimoiy tarmog'i orqasidan qariyb 1 milliard dollar foyda ko'rgan. Rossiyadagi 3 yirik mobil operatorlardan biri bo'lgan Megafon nazoratini qo'liga olgan. Shunday qilib u juda ko'p saxiyliklar va yordamlarni amalga oshirdi. Hozirgi kunda esa O'zbekiston aholisiga, o'z xalqiga juda katta yordamlarni berib kelmoqda. Xususan Alisher Usmonov so'nggi kunlarda O'zbekistonga 20 million dollar xayriya qildi va
Koronavirusning davosi topiladigan bo'lsa, aynan o'sha dorini O'zbekistonga shaxsan o'zi olib kelishi haqida va'da bergani bir qator ijtimoiy tarmoqlarda aytib o'tildi.